Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Xayrli tong azizlarim, qadrbaland qadrdonlarim. Mana biz Buxoro shahriga xush kelibsiz degan yoz bilan uchib ketyapmiz. Mashina bozor bugun Buxoro shahridan bo'ladi. Sizlar so'ragan. Ha, kommentariyada nima deb qanaqa mashina yozib qoldirgan bo'lsalar, o'sha mashinadan bo'ladi. Buxoro shahri. Xo'p do'stlarimiz, yana bir Nexia 2 avtomashinamiz, Buxoro mashina bozorida avtomashinamiz ham. Xo'p, sizlarga taqdim etaman videosyomka jarayonida mashinamizni holatlarini. 4 ta bo'lonimiz, mana o'zlar ko'rib o'tganlaringizda yangi. Zo'r. Aka, yil necha mashinani? Buxorolarimiz mana bakay oynaga. 13 yil, ha? Kraskamiz qanday bo'lsa ekan? Toza kraskamiz, ha? Shumka yo'q. Shumkamiz yo'q. 2013 yil. Probeg qancha aka? 70 halol yurgan aka. Abshkurotlarimiz zo'r tarbiya qismidan sizlarga ko'rsatib o'taman albatta. Mana tafsilni tarbiyalar ham ko'rib topsizlar. Metan gaz bor ekan, audio sistema bo'sha qo'yilgan, 5 ta korobka, mexanika, chexol, polik, hammasi o'ziniki mashinamizda. Mana ko'rib topsizlar, chexol polik juda o'ziniki. 3 chamarali rul. Kalit yo'qiga sizlar probeg ko'rsatib o'taydim albatta. Mana chexolimizdagi rulimizda chexolimiz ham olib qo'yilgan. Salafalar taqilgan mashinamizda. 2013 70 probeg. Kraska top tozadi aka xonimiz. Pozitsiya. Aka, kanseler bormi? Qaramadim. Bor. Lyuks kanseler 3-chi pozitsiya avtomashinamiz. Nima qaramanmi, uzr. Aka, bitta bagaj xonani ochiq ekan. 2013. Mana sizlarga bagaj xonani taqdim etaman. Propan gaz degan avtomashinamiz. Xo'p, zapaska, domkrat, bolon ključ hammasi joyida. Mana. Ko'rib o'tasizlar. Yuza qismida xasta joylarimiz yo'q. Aka, shuni topa kapot ochiramizmi? Dons motor. 1.6. Lyuks kanzel hamma ishlaydi aka. Propan gaz. Qancha yuryapsiz? 5800. 5800 yuryapsiz. Bu bozor savdo qildim aka. Endi kelasiz. Variant nima qilib beramiz? Reduktor. Faqat naqd pul. Zapravka joyimiz orqada ekanda. Akkumulyator qanday aka? Zo'r. Kamchiligi yo'q. Motor qanday bilan yaxshi? Yaxshi aka. Variant nima qilib beramiz? Naqdga kelishtirib beramiz. Boshim barter, vikup, 300 millionni berib, 25 millionni vikup qilib beramiz. 4% dan ketamiz dasi, nima deysiz? Yo'q. Boshim barterga ham yo'q, mazda suya pul. 40 million, 45 million berib, bir qolganini bir oygacha. Unga ham yo'q. Faqat naqd pul. Dokumentni to'xlagan qilib beramiz, to'g'rimi? To'xlagan. Telefon nomer? 99 lik 770 72 33. 32 33, ismingizni aytaman aka. Buyoqlarga telefon qilib, shu Nexia 2 haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Faqat naqd pulga 5800 yuraman desa, yana kelsa beramiz. Qolgan variantlar bemalol telefonda, lekin variantimiz yo'q, faqat naqd pul. Dokument xohlang ijara, xohlang aforment, generalni qila olishingiz mumkin. Mashinamiz ana ijlar ishlatib 100% garantiya deb ustun olib kelib, mashinani bemalol tekshirib qabul qila olishingiz mumkin. Xo'p do'stlar, yana bir Nexia 2 avtomashinamiz. 1.6 lyuks kanser avtomashinamiz. Delfin sifatida avtomashinamiz. 4 ta bo'lonimiz ham yangi ekan. Tumakalarimiz bor mashinamizda. Buxoro avtomashinasi sizlarga taqdim etaman senga jarayonda mashinamizni holatlarini. Xo'p, mana bolalarimiz yangi. Eskida chiroyli karbor taqilgan mashinamizda ko'rib o'tganlaringizdek chiroyli qo'shlarimiz ham bor. Porotimiz ham pakoyinada mana chiroyli qo'shlar taqilgan mashinamizda nikillar bor. Mashinamizda
ozgina qo'shimcha jihozlar o'rnatilgan. Sizlarga taqdim etaman yana mashinamizni. Agas xonamizda. Betangaz. Xo'p do'stlarimiz, mana bagaj xonamizda taqdim etadigan bo'lsa, qo'lni shunga ham qilingan mashinani. Ular ko'rib o'tiribdilar. Zapaska bor. Aka damkrat bilan kirishda ko'rinmayapti. Zapaska damkrat bilan kirishda. Xo'p. Mashina yoni hozir sizlarga taqdim etaman salonimizga keladigan bo'lsak, chexol poliga hammas qilingan mashinamizda mana. Qarashnimi qora. Mana nilona taqilgan, chiroyli poligon tashalgan. Xo'p, probek ozgina prokurorga o'tgan manimcha, ana 137 probek ko'rsatdi mashinamiz. Mashina yo'q, keskin ham ishlab turibdi. Audio sistemamiz o'ziniki, 5 tal korobka mexanika. Tom qismidan hammasi zo'r, yaxshi. Kuskancha mana konteynergacha yoniq. Xo'p, tarbida qismimizdan zo'r, abshkolatlarimizdan yaxshi. Aka, yil necha bo'lsa ekan mashinani? 2012. Kraskamiz qanday? Bitta kapotimiz yuzasida bor. Ichiga o'tmagan. Ustun kelsan bemalol. Bemalol. Dons motor, lyuks konditsioner. 2013. Bir kurdan o'zingiz o'tgan probek, to'g'rimi? 2012. Bir kurdan o'zingiz probek o'tgan. Ha, kraskan bittaga bitta kirlarimizda bor, to'g'rimi? Qolgan joy tozda. Kaltaklarimiz yo'q. Motor xatolari qanday ekan? Hammasi ishlab turibdi, to'g'rimi? Qo'yib olmaslar, mana mashinamiz yoniq. O'zlar kirib o'tirsinlar, mashinaga baho berib, bemalol telefon qilib, akadan ma'lumot olishlaringiz mumkin. Zapravka joyimiz, mashinada redaktorimiz. Aka, antifriz suv. Antifrizda. Kanserlar hamma ishlaydi. Akkumulyator yaxshi oldi. Mana qolgan jihozlaringizni ko'rib o'tyapsizlar. Qancha so'rayapsiz? 1800 so'rayapman, tami bu. 1800 so'rayapsiz, kelishib beramiz yana. Variant nima qilib beramiz? Yo'q, variant yo'q. Variant qilib beraylik, bironta bir mashin bartermi, VQ'mi? Yo'q, yo'q. Yo'q, birontasini qilib beraolmaymiz, to'g'rimi? Bir 15 kun pulini kutamizmi? Kutamiz. Kutamiz. Telefon nomer? 94lik. 244. 2277. 2277-da. Ismingizni aytib yuboring. To'lqin. To'lqin aka, telefon qilib, Nexia haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Pulni natarxiz sanab, dokument qilib beramiz. Yaxshi. Qolgan ma'lumotlarni bemalol akadan telefon qilib, ma'lumot olishlaringiz mumkin, obunachilarimiz. Xo'p, do'stlar, yana bir Nexia 2 avtomashinamiz. Ko'rib do'stlar, Buxoro mashina bozorida bugun sizlar bilan barchasi bo'ladi. Nexia so'ragan uchun, Cobalt so'ragan uchun Rasit so'ragan uchun ham barchasik bo'ladi. 4 ta bo'lonimiz yangi. Aka, yil necha mashinani? 2015 yil, to'g'rimi? Kraskamiz qanday? Kraskasi yo'q. Kraska tozda. O'rnatishlarimiz bakalonda porodnikimiz. Shumka yo'q. Shumka qilinmagan. Chexol poliklargacha hammasi o'ziniki aka. Aka, egalardan tirikchilikmi? Egalardan, to'g'rimi? Mashinamdan. Ular ishlatibdilar. Mashinamiz probega 94 probek. Bir kurkka ham bormagan. Lyuks konditsioner. 5 tal korobka mexanika. Beramiz hammasini. Beramiz, to'g'rimi? Tomlar qismini o'zlar ko'rib o'tsa, mashina qanday holda ko'rganmisiz, shu holda qabul qilishingiz mumkin. Mana mashinamiz, chamalar rul, stilo podomliklarimiz, hammasi joyida mashinamizda. Motor xatolari qanday bo'lsa aka? Motor xatolari yangi aka. Hammasi shotki, kamchilik yo'q. Xo'p, do'stlar, aka, o'zlaringizdan ishlatsizlar, to'g'ri ma'lumot sizlar. 2015 dizmi yilni aka? 2015 yil. 4 ta bo'lonlar yangi, diskka chiroq albatta o'qilgan. Aka, shunda bagajxona ko'rsatamizmi? Ustidagi bagajxonani taqdim etaman albatta. 2013 yilda chiqarilgan 90 mingdan ozgina o'tgan probelik Nexia 2 avtomashinam oq svetda, kraska toza deyaptilar xonimiz. Ustidagi ma'lumot yana taqdim etaman. Xo'p, do'stlar. Mana bagajxonamiz sizlarga ko'rsatib o'tgan mingni qo'yib. Ana, bismillah. Mana bagajxonamizdan ko'ryapsizlar. Damkrat, bolon kluch, zapaska hammasi joyida, aka, to'g'rimi? Xo'p, mana umuman zang ko'tarmagan mashinamiz. Yangi, yangi, haqiqatdan mana chang bosyapti. Aka, mashina egalari, dehqonlar. Mashina frush emas. To'g'ri, aka, qancha so'rayapmandiz? 5810 yana kelishdi. Yaxshi o'rnatishlar mana. 2015 Nexia 2 avtomashinamiz 5800 so'rayapti, yana kelishtiramiz. Biz ham mashina bozorida 6.5 turibdi shu mashinada, aka. Mana Navoiy mashina bozoriga chiqaraman doim. Bugun bu yerga tashrif buyuraman, lekin bu yerda biz ham mashina bozoriga nisbatan ozgina arzon. Kamida 5000, 3000, 4000gacha arzon, aka. Xo'p, aka, bozor savdo qildimi? 5-4 ga bermadingiz. Aka, savdomiz qancha bilan bitadi? 5-6 bo'lsa bitadi. 5-6 ga bitadi savdomiz. Variant nima qilib beramiz? Ozgina biron variant qilib beraylikmi, o'sin barter, VQ? Yo'q aka. Yo'q, pulni ozgina kutamiz, nima deysiz? Xo'p, do'stlarimiz mana, mashinamni o'zlar ko'rib o'tganlaringizda choklarimizdan zo'r ideal holga turibdi. Mashinani tur, ko'kajon kraskasi bilan. Otlarini kraskalar turibdi mana, uni haqiqatan ham mana. Ko'rib o'tyapsizlar. Zavodskoy kraskada? Zavodskoy.
Xo'p, do'stlarimiz, lüks kanzer hamma joyda mashinamiz. Sons gibrid motor. To'g'rimi? Ha. Yaxshi. Akada telefonimni qoldiramizmi? Telefon nomeri 455 3727 ha, ismingizni aytib o'ring. Jamshidga telefon qilib, shuning ekstra adam ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, dokumentda muammo bo'lmaydi. Yo'q, hech qanaqa. Xohlagan dokument qilib beraveramiz. Aka, yaxshi savdo o'zingiz bersin, charchamanglar. Mana shu kanalni ko'rsizlar, Lacetti so'raganlar uchun Lacetti avtomashina. Oq svet taksi. 2-chi fazitsiya, 2013 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinamiz. Orqa taraflari radni o'zini diska, kalpak, balonda turibdi avtomashina. Mana parki taqilgan orqa taraflari mana chiqol qilinmagan sizdan radni chiqollar bilan birga qo'yib mana poliglar tashlab qo'yilgan. Mana oldi salon qismlarimiz juda yaxshi holatda turibdi. Bitta motor qismi ham ochilibdi ko'rsatdik. Mana motor qismi metan bor ekan aka. 1.8 motor. Metan gaz. Kondisioner yo'q. Kondisioner bor. Bor, kondisioner bor ekan. Xo'p, metanimiz bor. Kraskasi xerlarga bu. Faqat kirlikka bo'ldi, boshqa yo'q, strashno. Va 2013 yil ishlab chiqarilgan, 2-chi fazitsiya. Metan bor, radni balonlarga. Nima? Nima aytaman? 2-chi fazitsiya, 4-ta balon ko'rsatdingmi? Ha, 4-ta balon radni o'ziniki. Variant bormi? Variant, shu bir kim kutiladi? Tamam. Barter bu. Shu. Barter qanaqa mashinalarga? Tarqon. Nexia, Matiz, farq yo'q. Ha, barter bor ekan, ha. Oxiri qanchaga summa? Summasi shu 7000 qilib beramiz. 7000 oxiri, ha? Telefon nomeri ayting. Telefon nomeri da 93 89 2007. Ismlarimi? Islom. Islom aka, telefon qilib beramiz avtomashinani xarid qilishingiz mumkin do'stlar. Lacetti 2013 yilda ishlab chiqarilgan 2-chi fazitsiya. Xo'p, do'stlarimiz, yana bir Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun mana tayyor. Nexia 2 avtomashinamiz, metallik svitda, Donz motorli, lyuks kanser obunachilarimiz 3-chi fazitsiya avtomashinamiz. Borotlarimiz mana barcha o'yinamizga yo'naltirilgan. Xo'p, do'stlarimiz, mana mashinani esingizga yopilsa hammasi zo'r. 3-chi fazitsiya avtomashina. Lyuks kanser sizlarga taqdim etaman salonimizda albatta. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Mana audio sistemamiz dash o'ziniki. 5 tal karakum mexanika. Probek 49000 probek. Soat millarimiz 10:42 ko'rsatdi. Mana tarifda qilamiz, zo'r tomlarimiz ham yaxshi. Chexol yarimi, koshinning yarimi. Yillarni qilib taqilgan. Xo'p, polimizga keladigan bo'lsak, mana nenalar tashalgan avtomashinamizga. Ashki qismimiz ham zo'r. Stiklo paydamlar hammasi joyida mana. Ko'rib topsizlar. Xo'p, do'stlar, mana orqa salonimiz. Xo'p, sizlarga mana bagaj taqdim etaman albatta. Aka, toza benzin ekanda. Ha, benzin. Bromata metan propan qo'yilmagan. Do'stlarimiz, mana mashinamiz. Metallica svitda Nexia 2. Demokrat balon kluch zapaska. Ey, balon kluch ko'rmayapti aka? Balon kluch bu ichiga bu yoqqa bilmayman. Bo'l beramiz, ha? Bo'l, bo'ldi, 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 tinglaymiz. Shuni ko'tarib qo'ysak, mana o'zining nami unaydiki, zanglaydi aka. Yil necha aka mashinani? 12. Probek? 49 halol yurgan, ha? Xo'p, do'stlarim, shu yerda ozgina nuqsonimiz bor ekan. 4 ta balon mana ko'rasizlar, yaxshi. Diska chiroyli kapa taqilgan mashinamizda, kraskamiz tozadilar. Xo'p, Donz 1.6 motorli mashina. Xo'p, mana kondisioner, akkumulyator, aka antifriz suv. Antifriz ta. Lyuks kanser mashinani o'zlar ko'rib o'tibsizlar, taqdim etaman. Real 02 bemalol telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin. 2012 dizayn aka. 49 probek. Qancha so'rayapsiz?
Videomuz kamera. Olti yuz yapsız. Savdo qilmayman bozor. Qanchasi bermas aka? 5.5 bermadi. 5.5 bermadi. Aka tirikchilik egalaridan. O'zimizniki. O'zingizniki. Kuningiz qancha aka siz? Qancha savdo bitadi? Kelishamiz. Kelishamiz, telefon qilishersin. Varant nima qilib beramiz? Kelishamiz. Varantdan qilib beramizmi? Ha, kelishamiz, varant. Masalan uchun mashin barter. Faqat bir kutish variantimiz bor. Mashin barter yo'q. Yo'q. Telefon nomer? 94 lik. 328. 272. 72, ha? Ismingizni aytib o'ring. Elyor. Elyor aka telefon qilish, Nexia ikki haqida ma'lumot olsalaringiz mumkin. Aka, dokumentlar qanday qilamiz? Yo, yo, qilaver, farqi qilib beramiz, ha? Generalni ijara oformlet, xolaganni. Qolgan ma'lumotlar to'liq telefon qilib, ma'lumot olishingiz mumkin. Real olayotganlar telefon qiling faqat. Xo'p, do'stlarimiz, yana bir mana Matiz avtomashinamiz 2009 yil, ha? Metangaz, propan. Metangaz. Xohlovchilar, mana Matiz so'raganlar uchun tayyor Matiz avtomashinamiz 2009 yil chiqarilgan. Probeg qancha bo'lsa ekan? 95. 95 halol yurgani. Kraskamiz qanday? 95. Yo'q. Kraskamiz. Zanglar rolik. Zanglar rolik. Qolgan joy to'sta, petnalarimiz bor ekanda. Xo'p, mana bagajimizda tagidalarni ko'ryapsiz, zo'r. Mashinalarimiz zo'r. 2-chi pozitsiya 5 ta korobka mexanika. Audi smanni boshqa qiling, 95 probeg ko'rsatib, haqiqatan o'g'ib qaramiz. Chexol polik. Polik o'zining chexol qilingan mashinamiz. Aka, qancha so'rayapsiz? 3.5 ming. 3.5 so'rayapsiz, savdo qilin bozor. 3350. Bermadiz. Baror kuningiz 3400 ekanda. 3400 ga beramiz. Beramiz. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Yo'q. Telefon nomer? 99 43 3800. 3800, ha? Ismingizni aytib o'ring. Shomar. Shomar aka, telefon qilib, shu mazaqda ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, dokumentda muammo bo'lmaydi. Yo'q. Motor qadoyingiz yo'q. Zo'r. Yaxshi. Faqat petnalarimiz bor, to'g'rimi? Yaxshi. Qolgan ma'lumot to'liq telefon qilib olishingiz mumkin. Real nol ekanlar faqat. Xo'p, do'stlarimiz, mana vikib so'ragan oblanchlarimiz uchun 2005, 2008, 2009 uchala avtomashinamiz ham vikib so'raganlar uchun tayyor mana avtomashinam. Sizlarga albatta ma'lumot taqdim etaman. Xohlagan birini xarid qilishingiz mumkin. Uchalasi ham sariq svet taksi yuraman deganlar uchun tayyor avtomashinalarimiz. Birinchi 2005 dan boshlaymiz. Syomka jarayonimiz albatta sizlarga taqdim etib o'taman. Xo'p, do'stlarimiz, yana 3 ta sariq avtomashinamizdan keyingi avtomashinamiz Matiz Beast oq svetda aka. Super konsener, to'g'ri. Luks konsener, to'g'rimi? Matiz Beast. Yili necha bo'lsa ekan mashinalar aka? 2001. Probeg qancha?